Mehmonxonalar insonlarga bir kecha yoki ularning xohishiga qarab kunlab, oylab xizmat ko'rsatadi. Sayyoramizda shunday mehmonxonalar borki, ular mijozlarning emas, maskan xo'jayinning diliga qarab, didiga qarab qurilgan va shunday xizmat ko'rsatadi. Turfa olamning hozirgi videoroligi eng antika mehmonxonalar haqidadir. Janubiy Afrikada Limpopo provinsiyasida Ranch Reserve Neon Park nomli mehmonxona bo'lib, u yer yuzidagi eng xavfli mehmonxonadir. Ushbu maskanda mehmonlarga shunday xizmat turi tashkil etilganki, u kishini hayratlantirmay qo'ymaydi. Mehmonxona mehmonlarga ochiq havoda sherlar bilan sayr qilishni taklif qiladi. Sayrda esa bemalol sherlar bilan mehmonlar birgalikda mehmonxona atrofini aylanib chiqishi mumkin. Xavfsizlik borasida mehmonxona ma'muriyati hamma mijozlarga 100% kafolat bergan. Sherlar bilan sayrda mehmonlar bilan birgalikda ularni 6 ta 15 yillik tajribaga ega bo'lgan hayvon o'rgatuvchilari kuzatib boradi. Yana bir shunday antika mehmonxona Yaponiyada joylashgan bo'lib, unga Mitsui Garden Yatsuwa deb nom berilgan. Mazkur mehmonxonadagi xizmat sayyoramizning hech bir burchagida yo'q. Nega deysizmi? Marhamat, javob. Mitsui mehmonxonasi hayotdan xafa yoki tushkunlikka tushgan ayollarga moslab jihozlangan mehmonxona bo'lib, undagi xonalar faqat yig'lashga mo'ljallab ko'rilgan. Bu yerga asosan eridan endi ajrashganlar yoki sevganidan ayrilganlar va omadsiz sevgi qurbonlari tashrif buyuradilar. Mehmonlar uchun xonada mungli kuylar va tragedik filmlar bilan birgalikda ko'z yoshlar uchun maxsus 100 ta sochiq qo'yilgan. Ko'rayotganingiz lolalar mamlakati Gollandiyadagi Carlton Ambassador mehmonxonasidir. Ushbu mehmonxona gunoh ish uchun qurilgan desak to'g'ri bo'ladi. Bu mehmonxona bir-biri bilan kelishmay yurgan oilalar uchun mo'ljallangan bo'lib, u oilaviy juftliklarni uzog'i bilan 3 kun ichida ajratib yuboradi. Mehmonxonada Yevropaning o'nlab eng kuchli advokatlari va psixologlari faoliyat olib boradi va ular faqat oilalarni parchalash bilan shug'ullanishadi. Bu yerga tashrif buyurgan oilalar kelgan kuni administratorga uchrashib, biz tezroq va tinch yo'l bilan ajrashmoqchimiz ma'nosida bildirgi yozadi va uning talabi 100% qondiriladi. Er-xotin birga xonaga kirishi bilan ularni eng kuchli psixologlar shu kunning o'zida ajrashishga ariza berishiga ko'ndiradi.